Tashvishim qilib, biriksin topaman deb tavakkal bilib, issiq sovuq kunlarni bo'yniga ilib, o'zga yurtda yurganlarni o'zing asragin. Otasida ming xayol, jim yuradi jim, onasida orom yo'q, jim turadi jim. Sen qilmasang tashvishim, kim qiladi, kim? Ularni farzandini o'zing asragin. Qara, bunda qiynalar qanchalar bejon. Ba'zisidan ko'nglim to'q, ba'zisi yomon. Ertamiz ne bo'lar, bilmasmiz gumon. Alloh ne bo'lganda ham o'zing asragin. Balki yomon.